Bilmasdan turib gapirmang. Osmon pulingizga shu yerga tashlab yuboring. Kim bo'lsa qat'iy nazar. Xudo, xudo turib tepa. Xudodan boshqa hech kimdan hech kim qo'rqmaydi. Hech kim o'tib xudo. Xudoni hamma qilingan ishga qarab gunohi yana bo'ladi. Shu uchun, shu uchun bular pulini qaytarib beringlar. Pulini qaytarib beraman deydi-ku. 100 so'mda dollar qancha bo'lsa shunga so'raydi. Shu yerga qarab bilmayman, aka. Bo'lsa pullar, bo'lsa pullar kerak. Bilib chiqibiring. Pullar kerak. Pullar kerak. Jo'natgan nima ishim bo'ladi o'sha? Aka, men dollarga 100 dollar bo'lsa 100 dollar. Mana butun zavodni ballar ko'rib tupiraman yiqitdi. 2000 ta balla bari telefon qilyapti. Bo'ldi hech kimga bermaydi. Prospekshina yo'qligimiz barini atkazib qo'yadi. Bu nima degani? To'la bersa o'sha aqlisini odam. Bilet qilib qochardi. Bilet qilib ichib-ichaqa qochgan edi, aka. Hozir sizlarga ko'rsataman, dollar bo'lsa o'shanga pul berasiz. Dollar qo'lni kursiga pul berdi. Mustachaniga chaqirib, yechikka odam kelsin. Nech pul to'ladi? Yechikka odam kelsin. Yechikka odam. Yechikka pul qo'ydilar. Yechikka odam kelmaydi. Kelakmasa, kelakmasa. Birinchi gap, qarab bo'lsa, bo'lmasa yo'qda. Ha, 12 mingdan pul ishlash kerak. 12 mingga. Ko'rsatmagan 12 mingdan 24 ming sana bering. Davom. Ha, aka. Yigirma to'rt ming hech kim bilmaydi aka. Bermasa aka beri tiqib biringizni. Sizlarni aybdorlar. Men ham bilan xalqni ichida ishlayman. Aybdor sizlarsizlar. Telefon qilib aytmagansizlar. Xorazm, Namangan, Navoiy, Urganch. 10 ta reys birdaniga atmang bu gapni. Boshqa joyga qilib beringlar sizlarga. Ertaga bo'lsa ham qilib beringlar o'zlar. Tuzda qilib beringlar, qilib beringlar. Bilet yozib beraman deb razisasi to'lamayman. Qaytadan to'lamayman. 29 ming qaytadan beraman. Boshingiz turasiz, men to'layman. Men to'laydim bu yer. Men nima qilishim kerak? Biz ham nima qilaylik aytingiz. Zo'rga kursga qarab bilmayman, aka. Bo'lsa pullar, bo'lsa pullar kerak. Bilet chiqib bering. Pullar kerak. Pullar kerak. Jo'natgan nima ishim bo'ladi o'sha? Aka, men dollarga 100 dollar bo'lasizmi? 100 dollar bo'lamasmi? Pulni qaytarib. O'ta TikTokga kerak. Telefon nima dedi? Suyamkada chiqib, dollar bil dollar ko'tarilsa, beli ko'tariladi, to'g'rimi? O'zlaring nachalikdan shu gapni aytasizlar. Bo'ldi, xuddi o'shanda, o'sha gap bo'lavuz. Tamam. O'sha gap bo'lavuz. Tamam. Xalqni norozi qilmanglar, xalq shipir pul topayotgani yo'q, mehnat qilyapti bular.